Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Mamlakatimizda kitobxonlik va mutolaa madaniyatini yuksaltirishga qaratilgan sa'y-harakatlar izchillik bilan amalga oshirilmoqda. Ushbu tadbir ham yosh avlodning kitobga qiziqishini oshirish, ularda mutolaa madaniyatini yuksaltirishga xizmat qiladi. Prezidentimizning 2017 yil 12 yanvardagi kitob mahsulotlarini chop etish va tarqatish tizimini rivojlantirish, kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini oshirish hamda targ'ibot qilish bo'yicha komissiya tuzish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Shavkat Mirziyoyevning qaroriga muvofiq O'zbekiston yoshlar ittifoqi tomonidan yosh kitobxon tanlovi tashkil etildi, deb xabar qildi ittifoq raisi Qahramon Quronboyev. Yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichiga sanoqli kunlar qoldi. 13-16 fevral kunlari tanlovning respublika bosqichi bo'lib o'tadi. G'oliblarni quyidagi sovrinlar kutmoqda. 1. o'rin Prezident sovg'asi Spark avtomashinasi. 2. o'rin kompyuter jamlanmasi monoblok va printer bilan. 3. o'rin kitoblar to'plami 200 dona bilan taqdirlanadi.